kaytirma. Ben de canım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bo'ldi. Birinchi raqam egasi. Keling chiqib olishingiz mumkin. Faqat qaramaysiz vatatroqga. Osmonga qara olamiz yoki osha qara olamiz. Hop, qaramang. Yaxshi. Bittasini tanlaysiz, bittasini. Oling. Keling, bitta hammaga ko'rinsin. Hammaga ko'rinsin. Qaysi ishtirokchi birinchi bo'lib hozirgi o'yinimizni tark etadi? Nechinchi raqam? 8. 8-chi raqam. 8-chi raqam kim? Voy, aka keling. Aka, xafa emas, bizning o'yin haqida fikringiz qanaqa? Nasibay, aka akamning sovg'asini beraman. Xo'sh, bizning shoumizdan, Aristokratlar shoudan hamda brand gift nomidan sizga mana shu sovg'a quruq qo'l bilan qaytib kelmaysizlar. Ishtirok uchun, qo'llab-quvvatlashinglar uchun sizlarga katta rahmat deyman. Omad, salomat bo'ling. Bor bo'ling, rahmat aka. Davom etamiz. Ketdi. Yana 10 sekund va ikkinchi ishtirokchi qaysidir shu yerda turgan ishtirokchilardan bittasini o'yindan chiqazib yuboradi. Ketdik. 1 2 3 ketdi. 1 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bo'ldi, qaramaysiz. Qo'lingizni sekin. Vatatronga solib, qaramasdan, qani. Bittasini oling. Hozir bitta. Ikkita odam ushlab oldingiz. Aha. Aristokratlar hamda brand gift nomidan mana shu sovg'ani sizga taqdim qilib qolamiz. Joni sog' bo'lsin. Rahmat kattakon. Rahmat. Qarsa chalib qo'yamiz. Davom etamizmi? Qiziqyaptimi? Ketdi. 1 2 3 boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bo'ldi. Stol 3-chi raqam chiqib qoladi. Keling. Qaramasdan. Aha, yaxshi, qara. Sekin, bittasini olasiz. Bittasi shu yerda qolmasin. Keling. Etcha. 5. 5-chi raqam o'yinimizni tark etdi. O'zi lekin siz to'g'ri ana yo'l tutyapsiz. Odam qancha asabiy bo'lsa, sog'lig'ini yo'qotadi. Aka, o'yin haqida fikrlaringiz? O'yin haqqoniyami? Chestirdi. Hammasidan rozisiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Yaxshiliklarda ko'rishib yuringlar. Mana shu sovg'ani qabul qila olasiz. Joni sog' bo'lsin. Rahmat. Davom etamiz. Ketdik. 1 2 3 ketdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Stop, keling. Keling, 4-chi raqam. 4-chi raqam egasi qaysi ishtirokchini o'yinimizdan chetda tarkiblar? Keling, aka. Qarang, raqam olasiz. Bunda ko'tarib o'qing, hamma eshitsin. Hamma ko'rib, xudo ko'rsin. Endi ko'ryapti, odamlar ko'rmayapti. Keldi.
oldularmı savaşıyla? Birinci rakam mı? Neçinci, birinci rakam? Özlerle oldularmı? İkinci iştirakçımız özlerimiz kazandır dedi. Ama yakışı değil mi? Özler sökeldi. Akak ayağları biz? Zafurlar. O'yinimiz haqida fikringizni shuncha bola jon kuydirib mehnat qilyapti, ko'rdingiz orqadagi jarayonlarni ham. O'yin haqida fikringiz halolmi, nima deysiz? O'yin ajoyib, halol, haqqoniy bo'ldi. Aristokrat jamoasi bormi? Bor bo'ling, rahmat. Salomat bo'ling, sovg'amizni qabul qilib qoling. Sizga rahmat ishtirok uchun, joningiz sog' bo'lsin. Davom etamiz, 5 ta ishtirokchi qoldi, yaqinroq turib olinglar. Xo'p, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta ishtirokchi qoldi, turibdi. Yurtdoshimiz o'yinni tark etdi, demak davom etse bo'ladi. 1, 2, 3, ketdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Xo'p. Yaxshi. Aka kerak, aka nima oxiri jonlar? 6-chi raqam. Tepaga qarama. Qarama. Xabar berdi, o'z mehfirni o'tkazib olibman. Lekin tasodifiy hamas, halol, ishoninglar. Bor, rahmat. Joni sog' bo'lsa, sog'lig'ingizni qabul qilib olasiz, siz bilan yaxshiliklarda ko'rishaylik deb qolamiz. Salomat bo'ling, aka. Xo'p, nechta ishtirokchi qoldi? 2, 4, 5 ta ishtirokchi. Ya'ni, qaysi to'g'ri final? To'g'ri final. Xo'p, nechagacha aylantiramiz o'rtada? 10 sekundligicha qolursizmi? 5 sekund. Bo'ldi, sizlarni gapinglar gap. Demak, boshladik. 1, 2, 3, ketdi. 1, 2, 3, 4, 5. Stop. Aka, keling. Qaramang. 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 Keling, keling, keling. Raqamni ko'rasiz. Aytasiz, hammaga. Qarang, oldiroq. Yurtdoshlarimiz ko'rsin. Qaysi ishtirokchi o'yinimizni tark etadi? Yetti. Hali tarixda bunaqasi bo'lmagan, ammo o'zimiz chiqaryapti. Aka, o'yinimiz haqida fikringiz qanaqa? Zo'r. Xalas, halolmi? Mana shuncha bola mehnat qilmay, boya ham gaplashdim, mashina berilar ekan haqiqatda. Berilar ekan. Xafa emasmisiz? O'zimdan o'zim xafa qanaqa xafa bo'lmaydi. Yaxshi, yaxshi. Siz bilan yaxshilikda ko'rishib yuraylik deb niyat qilib qolamiz. Sovg'amizni qabul qilib olasiz. Ishtirok uchun sizga kattakon rahmat. Boringizga shukr. Demak, davom etamiz. Ishtirokchilarimiz soni borgan sari kamayib boryapti. Demak, lototronning ichida 4 ta konvert va meni ortimda ham 4 ta ishtirokchi o'rtada turib olamiz. Barcha yurtdoshlarimiz ko'rsin. Qayerda qoldi? Qaysi viloyatda qoldi? Xo'p, marhamat, bilamiz. Bitta-bitta qaysi viloyatdan des? Surxondaryo. Jizzax. Qoraqalpog'iston. Qarshi. Demak, Qashqadaryo, Qoraqalpog'iston, Surxondaryo hamda Jizzax. Jizzax. Voy, validor yo'mi? Yuragim ko'tarmaydi. 5 sekundmi o'rtoqlar? 5 sekundmi? Ketdi. 1, 2, 3 boshladik. Ha, 1, 2, 3, 4, 5. Stop. Keling. Aka, keling. Faqat qaramaysiz, qaramaysiz, deb qarab olamiz. Xo'p. Marhamat qilib bitta konvertni tanlang. Qarang, bo'lsam. Javob bering. Bir o'zim ko'ram bitta. Qara. Nechinchi raqam egasi? Nechinchi ishtirokchi o'zini chiqazib olsa?
5-chimi, 4-chimi, 4-chi ishtirokchimiz ko'rsating, aka, ko'rsating. Yaxshilar, yaxshilar, yuqoriga. 10-chi raqam. Aka, o'zingiz imzoingizmi? Ha, o'zimniki. O'yin haqida fikringiz qanaqa? O'yin haqqi ona ekan, sizlar ham o'ylaysizlar, yutizlar. Ishonsizlar bo'ladi. Mana ko'z o'zingizlarni. Men o'zim o'zim chiqazib oldim. Haqqoni o'yin, o'yiningizlar yutizlar. Gap so'z yo'q. Boringizga shukr aka. Yaxshiliklarda ko'rishingizni qolamiz. Sizga ham sovg'amizni qabul qolasiz. Guldiras qarsagilar. 4-chi ishtirokchimiz o'zini o'zi chiqazoshi. Guldiras qarsak chap qo'yaylik ishtirokchilarimizga. Chunki hayajonlari avjida hozir. Hop, Diyorbek sut to'g'ang. Voy yuragim ato. Finalga bitta qadam qoldi, xalos. Bitta konvertni egasi, ya'ni bitta raqam egasi o'yinni tark etadi va biz finalga yo'l olamiz. Nechchi sekund o'rtoqni aylantiramiz? 5-ligicha qovuradimi? Bo'ldi. 1 2 3 musiqa ketdik. 1 2 3 4 5 Stop. Stop. Aka keling. Hop. Kimga qarab? Birinchi raqam egasini qarab, tepaga qarab olamiz, qaraymiz ichiga. Qaramasdan, qaramasdan. Hop. Qaysi raqam chiqib ketadi? Egasi bo'lib yurishni sizga nasib qilsin deb qolamiz. Salomat bo'ling. Bitta narsa Diyorbek, akamizni qiynamang. Bu nasiba avvalo. Endi bunda bo'lmagan bo'lsa, erkak kishini peshonasiga bersin. Alloh beraman desa, g'oyibidan shunday beradi. Bu buncha pulni baqana o'ynaydi, eplamay qoladi. Xudo xolasa, aka, o'yinimiz haqida fikringiz yaxshi, to'g'rimi? Nima deysiz? Hammasi haqqoniy bo'ldi. Yaxshi. Xo'yingiz qaptayapti. Sovg'amizni qabul qolasiz. Aristokratlar show brand gift nomidan. Salomat bo'ling, joni sog' bo'lsin. Guldiras qarsangilar, 5-chi ishtirokchi o'sha o'zini o'zi chiqib oldi. Xo'sh, do'stlar, endi bu yerga kelamiz. Siz nimaydi? Sizniki nimaydi? Botabay o'zi qaydi? Xo'p, do'stlar, qayerdan? Qayerdaningiz? Qoraqalpog'istonliklar bormi oramizda? Qoraqalpog'istonliklar biz finaldamiz. Ziyobek, chap qo'limda Jizzaxlik Shahzodamo. O'n qo'limda. Qoraqalpog'istonlikdan boshlanib. Xo'p, bizda so'nggi qadam. Mana ko'rib turgan BMW X6 avtomobillar hozir bir necha daqiqadan so'ng yoki Qoraqalpog'istonga qarab jo'nab ketadi yoki Jizzax somsalarini yeb yo'lda Jizzaxga qarab ketadi. Xo'sh. Demak, ha. Hatto bo'lasizmi? Akasizmi? Qani, qani, qarsela orqali, qarsela orqali. Xo'p, Qoraqalpog'istonga akamizga qo'llab-quvvatlaydiganlar. Jizzaxlik akamizni qo'llab-quvvatlaydiganlar. Va! Guruhga poddeshki kuchli. Yaxshi, endi bu narsani hozir vaqt ko'rsatadi. Kim yutib olishini, ya'ni kim BMW X6 avtomobilining egasi bo'lishini vaqt ko'rsatadi. Bitta narsa aytib qo'y, aka, Baxtiyor aka, Baxtiyor nima ismingiz? Jahongir aka, Shahzod aka, bu avvalo nasiba. Kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Ay, shunaqa bo'ladi, qarsa kimdir yutgan odam xursandchilik qiladi, keyingi odam mablag' bu. Ko'nglingizni tushirmanglar. Hozir bitta Qoraqalpog'cha, bitta Voxacha, Samarqand, Jizzaxcha bitta qo'sh top qo'ysangiz, Jo'raxon, sizga vaqt beramiz. Qaysi odam yutsa, bitta qarsillatib o'ynay beramiz. Kelishdimi? Aka, hozir anaqa qilish mumkin emas. Hozir ichida anaqalar aytaman. Hozir o'sha ichida raqs tushyapti. Aka, siz bilan ham raqs chiqamiz. Xo'p, xafa bo'lmaysiz yo'q. Hammasi yaxshi.
Netçi, hani finalde yetip geldik. Netçi sekund uşuyemiz? 10 sekund. 10 sekundge hamma razı mı? 10 sekundge razı mı? 10 sekund uşap duruşumuzge razı mı siz aken? Dede bu plugin demeyin razı mı? 10 sekund uşap duruşumuzge razı mı da sorayım. Aken razı mı siz? Mikrofon barış koyu görme. Bitta narsa aytib qo'ying, joriy efirda ko'rayotganlarga hurmatli do'stlar, bizda final Qoraqalpoq va Jizzaxlik akalarimiz bugun finalda. Xo'p, mana shu yerda qolgan raqam egasi Pernik sotini g'olib bo'ladi. Ertaga notarius, ertaga abitdan keyin chiqib ketamiz. Hozir, hozir, hozir. Nechinchi raqam chiqib ketdi bizni? Bilmadim, nechi chiqib ketdi. Birinchi raqam egasi o'yinni tark etdi, to'g'rimi? Demak, hozir ketma-ketlik bo'yicha 3-chi raqam egasi konvertni tanlab oladilar. Agar rozi siz, 3-chi raqam egasi konvertni tanlab oladilar. Omad sizga. Qarab aytaraman. Hamma mas'uliyatli ishlar butun Jizzaxdan keladigan gaplar sizni qo'lingizda qoladi. Shittirdinglar, oxiri chiqqaningda. Oxirida qolgan raqam g'olib bo'ladi. Jahongir aka, yana bir marta tushuntirib o'taman. Siz hozir konvertni olasiz. Shu olgan konvertingiz yo 3-chi raqam yo 6-chi raqam bo'ladi. Shu olgan konvertingiz o'yinni tark etadi. Lotatonning ichida qolgan konvert, ya'ni raqam egasi mana bu qop-qora buqani egasi bo'ladi. Hammaga tushunarli, demak, boshlasak bo'ladi. Yurtdoshlarimiz 10 sekundda, ishtirokchilarimiz 10 sekund ushab aylantirib turishimga rozi. Demak, 1 2 3 Başladık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 stop. Keling 3-chi raqam egasi, qaramaymiz, ko'rmaymiz. Tepaga qarab oling. Tepaga qarab oling. Nasiba, hammasi nasiba. Tepaga qaraymiz. Ketdi, 1, 2, 3, qo'lingizni tiqavering mehmonlar atrofiga. Hop, bu yoqda. Ana, shunaqa bo'ladi o'zi hayajonlanganda. Finalda bular mening yuragimni nima deb kirlyapti? Ochmang, yo, ochmay turing. Ochmay turing. Ochmay turing, buni chekkara olib turing. Aka, yana ochib ko'rsatamiz. Suv yo'qmi? Ketdi, ochamiz. Sal pastroq tushirasizlar, yurtdoshlarimizdan. Aytaman. Lotatrondagi raqam egasi g'olib. Bu ishtirokchi chiqib ketadi. Ketdi, ko'rsatamiz. Ketdi. Qaysi ishtirokchi? Qaysi ishtirokchi? Qaysi ishtirokchi? O'zini o'zi chiqazib yubormagan. Ya'ni kim yutib olishni xohlamaydi bosh sovrinimizni. Shuncha 162 ming ta odam ichidan bu har bir 10 ta ishtirokchimiz har bittasi omadli inson, nimagaki 162 ming ta inson ichidan saralangan ishtirokchilar bular. Va har bir sahnaga chiqqan ishtirokchi bugun g'olib va shuning uchun aytib o'tishim kerak, hech kim mashinani kerak emas demaydi. Hamma yaxshi niyat bilan chiqadi. Lekin bu safargi shoumiz oldingi shoularga qaraganda umuman tubdan farq qildi. Ya'ni haqqoniylik darajasi mana shuncha yurtdoshimizning ko'z o'ngida bo'lib o'tdi. Ya'ni 6 ishtirokchimi, 7 ishtirokchimi? 6 ishtirokchi o'zini o'zi o'yindan chiqazib yubordi va hattoki mana finalimizda ham 3-chi raqam egasi konvert tanlab olganlarda o'zlarining raqamlari bo'lib chiqdi, o'zlarini o'zlari o'yindan chetlashtirdilar. Lekin
biz sizga hech qanaqasi umidingizni so'ndirmaymiz. Nimaga ki sizni mana shu yergacha yetib kelishingiz o'zi siz hayotda omadli inson ekanligingizdan dalolat. Siz bilan yaxshiliklarda ko'rishilik deb qolamiz. Aristokratlar show hamda brand gift tomonidan mana shu kamtarona sovg'amizni qabul qilib qolasiz. Sog' salomat bo'ling. Kutamiz qarshidagilar finaldagi ishtirokchilarga. Kattakon rahmat. Ko'rsatib qo'ying, o'zingizning qo'lingiz, o'zingizning raqamingiz ekanmi? Ko'rsating. Mana bitta narsa aytaman, Qoraqalpog'istondan bizni o'ylarimizni g'olib bo'lgan mes yutilgansizmi? Aka, kayfiyatni ko'rdim, istiqbolda harakat qildingiz, nasib. Qoraqalpog'istonda qolasa, men hali bilaman, o'zi bundan zo'rlarsiz kishamiz, o'zgan zo'r bo'ladi hammasi. Rahmat kattakon. Kattakon rahmat. Qarshidagilar. Yo'q. Ha. Ana, ikki soatdan yuringimiz bunda raqs ketishi. Ha! Hoppa! Hoppa! Ikki soatdan oldi, ketdi, chiqdi. Ata, deb qarsilar bilan tabriklab qo'yinglar, yurtdosh bo'lsin. Ana. Orasi qani? Ketdi, qani qo'yib yuboringlar orasini. Onalarni qo'yib yuboringlar. Kim? Ishtirokchi onasi kim? Opa, keling. Beshtalar. Keling, xolajon. Yerlani albatta bu hammasi sevinch ko'z yoshlari. Ana, o'yna, xolajon, bugun xursandchilik. Ha! Shu yurtdoshimiz sizlarni ko'rib turibdi. Tabriklaymiz. Yaxshiligingizga buyursin. Mana, ona, mana, meni qarang. Yuring, tepaga chiqamiz, sekin. Qiynab olibsizlar, chiqa olasizmi? Mana senga qo'rqmang, sutingiz qo'rib sizga yarashaveradi. Men 2 soat borganda mana yarashmaydi. 2 soat bo'lganda men chelakda suv ustimdan quyib olaman. Mana, keling. Kelinglar, aka, kelinglar sizlar. Kelinglar, marhamat, sahnamizga chiqib olishinglar mumkin. Mana, hamma qiynab qo'yibsizlar. Endi qarang. Endi nima fikrdasiz o'yinimiz haqida? Oye. Joni sog' bo'lsin, muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Endi qarang, bitta men aniq bilaman, bu bolani ana omad kelgan siz duolaringizdan nimaga ishlatamiz ona endi buni? Nima ish qiladi bu bola o'zi? Bo'ldi, men sizni qiynamayman, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum barchaga, meni qo'llab turgan barcha insonlarga. O'zim Anasoy tumanidagi 8-chi uyimda biologiya o'qituvchisi bo'lib ishlayman. Repetitorlik ham qilaman. Xudo xolasa mana shu butun Anasoy tumani, Sadlin, Do'stlik, Jizzax, butun o'sha O'zbekistondan telefon qilishdilar. Juda xursand bo'ldim. Aha. Misol uchun barcha eshitganlar, barcha 8-chi maktabdagi o'quvchilarni barchasi qo'llab-quvvatladi. Ustoz xudo xolasa yutibsiz ekan deydi. Jizzax. Mana shu otam, onam meni qiyinchilikda o'qitgan. Qiyinchilikda. O'zim 2000-yilchi yilman, lekin ishlayotganimga 3 yil bo'ldi. Xudoga shukr aytaman, mana shu ota-onalarimning duosi bilan mana shu darajalarga erishyapman. Endi bundan-da inshaalloh Allohim bizga bundan-da kuchli bilimlar bersin, omad bersin. Hammaga bitta gapni aytaman, hamma mehnatiga yarasha mukofotini oladi. Niyatiga yarasha, albatta. Bitta savol. Necha yoshdasiz? 2000-yilchi yilman. 2000-yilchi yilsiz. Shu paytgacha mashina oldingizmi? Yo'q, hali mashina olmadingiz. G'ildiroq qarsagilar, mana shu mashina bugundan boshlab sizniki bo'ldi, tamom.
Avvalom bor mana shu yerga kelgan o'rtoqlarimdan mana shu 3 ta jo'ram yaqin o'rtoqlarim kelgan. Bundan tashqari ekran ortida kuzatayotgan kelmagan o'rtoqlarimga alohida salom aytaman. Mana shu ishonishgan, haqiqatdan ishondi. Qaytishda BMX'ni minib ketamiz deyshti. Mana haqiqatdan rozagan, xudo bo'lsa ishoninglar. Jo'ralar hammalaringga rohmat. Jizzax qo'llab-quvvatlab qo'llab-quvvatlab qo'yamiz baqalar. Bitti mesela yeter. Bize bu oyunu başlaştığımızda aldın. Bana yani sahnede şu iki ekleri aldı. Bana şu akem şu maşinanı aldı. Bu akem bana şu oyunda kıyken fayda çalıyor. Bize fayda kımıyız. Çünkü yürürgenimiz gerçekten. Lekin bize başlayalım. Diyarlı dadası, ayas, kanç sanatkarlar. Beni atanım. Şu dua kıyken yaxshi muhtoj oilaga nasib qilsin, yaxshiligiga ishlasin deb. Allohni eshitganiga, Allohni buyurligiga qaranglar. Mana bu muhtoj odamga nasib qildi. Bitta qarsak arzidimi? Gap bo'lishi mumkin emas. Endi mashinaning ichiga o'tirib ko'ramiz. Bugundan boshlab xudo xolasa X6 kimni ketsa, meniki Jizzaxga ketadi. Bemalol qo'yib yuboraman. Do'stlar, hammalarga rahmat. Xudo xolasa ertaga kunduz kuni siz bilan albatta aloqaga. Qaysi ishtirokchi? Qaysi ishtirokchi? Ko'rsating, ko'rsating. Bitta narsani aytaman. Sariq bola shouda ham aristokratlar shouni oldingi giblarida, oldingi shoularida ham hali hech qanaqasiga bu darajada ko'p ishtirokchi o'zini o'zi chiqazib yubormagan. Ya'ni kim yutib olishni xohlamaydi bosh sovrinimizni. Shuncha 162 mingta odamning ichidan bu har bir 10 ta ishtirokchimiz har bittasi omadli inson nimagaki 162 ming insonning ichidan saralangan ishtirokchilar bular. Va har bir sahnaga chiqqan ishtirokchi bugun g'olib va shuning uchun aytib o'tishim kerak, hech kim mashinani kerak emas demaydi. Hamma yaxshi niyat bilan chiqadi. Lekin bu safargi shoumiz oldingi shoularga qaraganda umuman tubdan farq qildi. Ya'ni haqqoniylik darajasi mana shuncha yurtdoshimizning ko'z o'ngida bo'lib o'tdi. Ya'ni 6 ishtirokchimi, 7 ishtirokchimi? 6 ishtirokchi o'zini o'zi o'yindan chiqazib yubordi va hattoki mana finalimizda ham 3-chi raqam egasi konvert tanlab olganlarda o'zlarini raqamlari bo'lib chiqdi, o'zlarini o'zlari o'yindan chetlashtirdilar. Lekin biz sizga hech qanaqasi umidingizni so'ndirmang deymiz. Nimagaki sizni mana shu yergacha yetib kelishingiz o'zi siz hayotda omadli inson ekanligingizdan dalolat. Siz bilan yaxshiliklarda ko'rishilik deb qolamiz. Aristokratlar show hamda brand gift tomonida mana shu kamtarona sovg'amizni qabul qilib qolasiz. Sog' salomat bo'ling. Gudros qarsagilar finaldagi ishtirokchilarga. Kattakon rahmat. Ko'rsatib qo'ying, ko'rsatib qo'ying. O'zingizni qo'lingiz, o'zingizni raqamingiz ekanmi? Ko'rsating. Mana bitta narsa aytaman. Qoraqalpog'istonda bizni o'ylarimizni g'olib bo'lgan mes yutilgansizdami? Aka, kayfiyatni ko'rdim, siqimda harakat qildingiz. Nasib. Qoraqalpog'istonda xolasa Karsa gibi, karsa gibi, yurttaşınız gibi. Beğenmeni yutken bu hakem bayram diye de buluyor.